Barchaga salom. Bugun sizlar bilan Els kitobining Advanced levelidan 45-tekstni birgalikda o'qib bajaramiz. Unda boshladik. Pele. Futbol afsonasi nomli tekst ekan. Xo'p, demak, futbolni eng sof shaklda Pele tomonidan o'ynalgan futbol deyilyapti. Bu yerda purest deganda sof deb tarjima qilinadi. Eng sof form bilasiz, shakl. Xo'p, demak, Janubiy Amerika super yulduzi 1975-yilda Shimoliy Amerika jamoasiga qo'shilgan paytda, men bilasa paytda deb tarjima qilib olasiz. Paytda dunyoning eng mashhur va eng ko'p haq to'lanadigan sportchisi edi deyilyapti. Xo'p, bu yerda bilishimiz kerak bo'lgan so'z deyarli yo'q. Superstar, super yulduz bo'ldi. Faqat tarjimani to'g'ri chiqarib olsak bo'lgan ekan. Boshqa hamma so'zlarni bilasiz. U Pele, ya'ni Braziliya milliy futbol jamoasini, demak, 3 marta dunyo kubogi g'alabasiga yetaklabdi, olib kelibdi, lead to qilibdi, lead to 58, 62 va 70-yillarda va shuningdek Julius Pimet kubigini doimiy egasi bo'lib kelgan ekan. Hop, Edson, ya'ni bu ismini aytilyapti, ya'ni Peleni ismini aytyapti. 1940-yil 23-oktyabrda kambag'al Poor Family'da tug'ilgan. Ya'ni Braziliyaning Teres nomli bir shahrida va u mahalliy minor, bilasiz, kichik degani mahalliy kichkinagina liga klublarida o'ynashni boshlagan. 14 yoshar paytida 14 deb ko'ryapman, 14 emas, uzr, o'smir yosharlik paytlarida. Xo'p, Pele 1956-yilda Santos futbol klubi bilan birinchi marta o'zini debyutini o'ynabdi. Bu yerda debyut deganda bilasiz, birinchi marta ommaga chiqish qilishiga nisbatan ishlatiladi. Uning uchun definition berilgan, definition bo'la oladi. Hop, permanent doimiy degani uning uchun definition bo'la oladi. Mana bu so'zni aytib ketadigan bo'lsam, bu ham rosa ham yaxshi so'z, ishlatsangiz bo'ladi doim hamma yerda bu so'zimiz. Hop, Pele demak chap ichki hujumchi bo'lgan ekan. Inside left forward deganda chap ichki hujumchilik bilan Peleni jamoasi demak Janubiy Amerika klublarining bir nechta kuboklarini yutgan va 1962-yilda dunyo kubogi chempionatligini ham yutishibdi. Pele 1969-yilda 1000-golini uribdi. Afsonaviy sportchi 1974-yilda nafaqaga chiqdi, ammo yana comeback deganda yana ma'lum va mashhur bo'lib ortga qaytishga nisbatan ishlatiladi. Uning uchun definition berib qo'yilgan, F definition bo'la oladi. Yana qaytdi, yana sahnaga qaytdi deganda yana 1975-yilda 1 yildayoq yana qaytib kelibdi va axborot berilishicha, demak, hop, Shimoliy Amerika Soccer ligasining New York Cosmos nomli bir klubi bilan 3 yil uchun $7 million tuzgan kontraktini qabul qilgandan keyin yana qaytib kelibdi. Xo'p, bu yerda bilishimiz kerak bo'lgan so'z deyarli yo'q, o'zi juda ham so'zlari oddiy ekan va Pelening aytishi bo'yicha u nafaqadan chiqdi, pul uchun emas, balki demak futbolni AQShda haqiqatdan ham mashhur qilish uchun qaytdim deb aytibdi.
uning Firewall deganda o'zi alvido deb tarjima qilinadi. Bu yerda endi so'nggi vidolashuv namoyishi, o'yini. Xo'p, demak 1977-yil uning eski oldingi Santos klubiga qarshi bo'pti bu o'yin. Endi so'nggi o'yini. Pele, ya'ni uning nikneymi, uning laqabi hech qanday ma'no anglatmaydi. Ammo Braziliya milliy qahramoni va mashhur, demak, qora inju sifatida mashhur ekan. Ya'ni Perola Negro, ya'ni ma'nosi qora inju nomli bir sifatida mashhur bo'lgan ekan. Xo'p, o'rta bo'yli bu odam. Xo'p, demak, tezligi, balansni juda ham yaxshi tutishi, nihoyatda ko'rish tezligi bilan qadrlanadi va shuningdek to'plarni kontrol qilish va kuchli va aniq otish bilan tepish bilish qobiliyati bor. Ham oyog'ida, ham boshida. As well as deganda bilasiz, ham deb tarjima qilinadi. Oyog'i va boshida teng to'pni accurately deganda xatosiz va kuchli irg'itish, otish bilan juda ham mashhur deb aytilyapti. Endi uni ta'riflab o'tib ketilyapti bu yerda. Uning karyerasida u 1363 ta o'yinda o'ynagan ekan va 1281 ta gol urgan ekan. Bu degani har bir o'yinda deyarli gol urishiga to'g'ri kelyapti. Uning eng yaxshi mavsumi, season deganda bilamiz, masalan, dehqonlarni mavsumi, tarvuz mavsumi yozda deymiz-ku, xuddi shu haligi. Hozir seni rosa mavsuming kelyapti-ya deb gapiramiz-ku. Xuddi shunga nisbatan ishlatiladi ingliz tilida ham. Demak, uning eng yaxshi mavsumi 58-yil bo'pti. 139 marta gol urgan payti. Qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsak, uning accomplishment degan so'zimiz juda ham yaxshi so'z. Hop, accomplishmentni biz masalan yutuq, natija va ko'nikma deb tarjima qilsak bo'ladi. Endi buning yutuqlari deb olsak bo'ladi. Sportdagi uning yutuqlari. Hop, demak, bu yerda sportdagi uning yutuqlariga qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsak, u bir nechta, demak, eng yaxshi sotilgan avtobiografik kitoblarini nashr ettirgan ekan va bir nechta dokumentari kinolarda, filmlarda rol ijro etgan ekan. Musiqiy pyesalar bir nechta kompozitsiya qilgan ekan. Buni o'z ichiga oladi, ya'ni bu musiqiy kompozitsiyalarni Pele nomli 1977-yilda film uchun olingan butun soundtrackni ham o'z ichiga oladi va u 1978-yilda bir xalqaro tinchlik mukofotini qabul qiluvchisi bo'libdi va 1980-yilda mamlakat asr sportchisi nomini olibdi. Hop, unda boshladik. Bu yerda tekstdan shu narsa aniqki, 1975-yilgacha endi ko'rib olamiz, qaranglar. 1975-yilda u, demak, Shimoliy Amerika jamoasiga qo'shildi. U yerda, demak, eng ko'p haq to'lanadigan dunyo bo'yicha va eng mashhur inson ekan. Endi o'qiymiz. Yo'q, Shimoliy Amerika jamoalarida o'ynagan deyilyapti. Yo'q, asosan Braziliyada o'ynagan u paytgacha u. Shuning uchun ola olmaymiz. Pele $7 million
ishlab topgan deb aytilyapti. Yo'q, 7 million dollar degan so'zimiz keldi. Faqat bu shartnomaga nisbatan aytildi. Bu chalg'itish uchun berilyapti. Mana bu yerda shartnomaga nisbatan aytildi bizga. Nafaqaga chiqib qaytgandagi shartnomasiga hech qaysi sportchiga Peledek ko'p haq to'lanmagan deyilyapti. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi. Rostdan ham dunyodagi eng ko'p haq to'lanadigan sportchi deganimizda biz demak boshqa hech qaysi bir sportchi bunchalik ko'p haq to'lanmaydi degan gapimizga teng. Endi qolgan javob nima uchun noto'g'riligini ham ko'ramiz. Demak Shimoliy Amerikada eng mashhur sport futbol deyilyapti. Bu not given, u eng mashhur deb aytilmadi. Eng mashhurmi, mashhur emasmi, biz buni tekstdan bilmadik. Xo'p, keyingisini aytamiz. Pele allaqachon bir nechta musiqiy pyesalar kompozitsiya qilgandi deb aytilyapti. Bu false bo'ladi. U musiqiy kompozitsiyalarni nafaqaga chiqib, u ancha yillardan keyin qilganligi gapni oxirida aytildi. Bu yilda qilgan deb aytilmadi. Shuning uchun ololmaymiz. Xo'p, tekstga ko'ra Pele deyapti. Xo'p, demak bu javobimiz false bo'ladi. Uchun o'ynamadi, qarshi o'ynadi. Qarshi o'ynadi oxirgi o'yinini. Mana bu yerga aytdi, against unga qarshi o'ynadi. Qayerda? Mana bu yerda aytildi. Bu yerda uchun o'ynadi deb qo'yiladi. Shuning uchun u false bo'ladi. Xo'p, endi B ni ko'ramiz. Privilege deganda bilasiz, boy deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Imtiyoz deb tarjima imtiyoz berilgan bolalik bo'lgan unga boy deb ham aytsak bo'ladi. Privileged. Xo'p, yo'q, aksincha poor familyda tug'ilgan deb aytildi bu yerda. Shuning uchun uni ham ola olmaymiz. U false bo'ladi. Xo'p, C ni ko'ramiz. Demak, uning karyerasi davomida 1000 ta gol urgan aniq deyilyapti. Yo'q, u karyerasi davomida 1200 nechta ham gol urgan deb aytildi. 81 ta gol. Bu yerda exactly degan so'zimiz borligi uchun buni false deb olamiz. Aniq-tiniq 1000 ta gol urgan deb aytilmadi. Xo'p, undan keyin tinchlik hayotni afzal ko'rdi pensiyadan keyin deyilyapti. Bu ham false bo'ladi. 1 yil pensiyada o'tirgandan keyin yana qaytib keldi. Yana bu yerda qaytib keldi deb aytildi. Ya'ni New York Cosmos jamoasi bilan 7 million dollarlik tuzilgan shartnomadan keyin. Xo'p, endi birinchi Santo futbol klubida 16 yoshligida birinchi marta o'ynadi deb aytilyapti. Ijobimiz to'g'ri. Xo'p, chunki bu yerda ozgina hisoblashimizga to'g'ri kelar ekan. O'zi 1940-yilda tug'ilgan bo'lsa, 1956-yilda demak Santos futbol klubida birinchi debyutini o'ynadi deb aytilyapti. Demak, bu o'z-o'zidan 16 yoshiga to'g'ri kelyapti. Hisoblasak 16 yoshida o'ynadi. Ijobimiz to'g'ri. Xo'p, biz tekstdan tushunamizki, Pele ham futbolchi sifatida ham aktyor sifatida birdek bo'lgan deb aytilyapti. Yaxshi bo'lgan deb aytilyapti. Buni ola olmaymiz. Biz to'g'ri uni futbolchi sifatida eng yaxshi bo'lganligini bildik, lekin aktyor sifatida qanchalik yaxshi bo'lganligi haqida aytilmadi. Shuning uchun ola olmaymiz. Not given deb olamiz. Xo'p, xalqaro mukofotga sazovor bo'ldi yuksak darajada deyilyapti. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi, chunki gap tekstimizda oxirida aytib o'tib ketildi. 1978-yilda xalqaro tinchlik mukofotini qabul qildi deb aytildi. Bu degani demak xalqaro mukofotlarga sazovor bo'ldi deb aytsak bo'ladi. Qolgan javoblar nima uchun xatoligini ko'rib ketamiz. Braziliya uchun eng yaxshi namoyishini ko'rsatdi, o'ynadi deyilyapti. Faqat Braziliya uchun emas, u boshqa guruhlarda, klublarda o'ynagani ham aytib o'tib ketildi. Shuning uchun ola olmaymiz. Boshqa klublarda ham eng yaxshi demak chiqishlarini qilgan. Hech qachon pulidan qoniqmagan deb aytilyapti. Bunday gap berilmadi tekstimiz bo'yicha. Pul uchun qaytdi karyerasiga yana deyilyapti. Bu false bo'ladi. Aksincha u aytdi, men pul uchun qaytmadim, balki eng mashhur qilish uchun AQShda futbolni shuning uchun qaytdim deb aytib intervyu berganligi aytildi. Shu bilan bugungi darsimiz tamom.
Xayr, salomat bo'ling.